Bunacılar, mana bir gün Xudo xohlasa katta tanaffusdan keyin Muhammad Yusuf Mamatqulov kanaliga yana videolarda qo'yishni boshladik. Bugungi videomiz Xudo xohlasa hammom haqida bo'ladi. Oldingi videolarimizda ham hammomlarni chiqarganmiz. Ularda noldan boshlab bitmagan holatlardan to bitgunicha video qilib chiqaryapmiz. Bu safargisi bitta video bo'ladi, faqat bitgan holat. Hammomimiz razdivalga dushovoy alohida xona i bu safar parelka xonasi ham bor. Ekologiya parelka xonalarida qildirib o'zi ham zo'r chiqqan bir oxirigacha ko'rsanglar deb maza qilasizlar hammomni ko'rib dizayni ham vashi cho'tga chiqqan chiroyli chiqqan hamma sharoitda qilingan xudo xonasi endi kimga shunday hammom kim shunday hammomlar qurdirmoqchi bo'lsa telefonda ustam telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab telefon qilaverasizlar agar qildirmoqchi bo'lsangiz. Narx kelishlari agar telefonda gaplashishlari yotoq joyi bo'lsa, O'zbekistonni aytgan joylarga borib qilinaveradi. Biz o'zimiz Andijondanmiz, iloji boricha zakaz ham birinchi bo'lib o'zimiz yaqin atrofdagi zakazlar qilinadi. Keyin qolganlar. Agar qildirmoqchi bo'lsanglar, narx navosi qancha bo'ladi? Bitta hammomga necha pul bo'lib ketadi? Qancha joy kerak? Qildirish uy ichiga qilsa bo'ladimi? Shunaqa savollar bo'lsa, telefon raqami ustidan telefon raqami yozib bering ekranga. Telefon qilib bemalol so'rashingiz mumkin. Qildirmoqchi bo'lganlar bemalol chaqirib yotoq joylari bo'lsa sal uzoqroq bo'lsa yotoq joylari bo'lsa borib yotib ana shunda ishlanaveradi xudo xohlasa. Endi aziz yurtdoshlar xudo xohlasa bu safar endi bundan keyin endi kanallarimiz yuritib turamiz videolarni qo'yib turamiz. Agar sizlarga videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like bosasizlarda do'stlaringizga ulashib qo'yasizlar xudo xohlasa. Agar kanalimizda yangi bo'lsanglar, ekranda o'ng tarafida qizil yozuvda o'zbekcha bo'lsa obuna, ruscha bo'lsa podlistatsiya tugmasi chiqadi. Shuni bitta bosib qo'yasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga. Keyin har bitta videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi obuna bo'lsanglar. Qani bo'lmasa, aytgancha, aziz yurtdoshlar, agar kimda biror narsa reklama qilmoqchi bo'lsa, sotiladigan narsa yoki boshqa narsa reklama qilinmoqchi bo'lsa, o'zimni telefon raqamimni ham yozib qo'yaman. O'zimni telefon raqamimni yozib qo'yaman. Mana raqamga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kanalimizga chiroyli qilib, maqsad qilib o'zimiz qo'yib beramiz reklama. Telefon raqamlarimni yozib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqasiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana sizlarga navbatdagi hammomlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Nargis hojatxona. Hammomni mana az divagasidan boshlaymiz ko'rsatishdi. Ichkarida dushovoy bor. Az divagani birinchi ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar, az divagamiz. Mana torroq, lekin hamma yo'q bor. Mana oynalar qo'yilgan. Rakivinasi bilan billa mana. Mana bu yerimizga esa kulich atri qo'yilgan, ichkarini svetini yaqib o'chirgani. Razvedka qo'yilgan, soqol olgani, soch quritgani, fen suqqani xullas. Akinalarimiz bor, ko'rib turibsizlar, napol, sovuq, issiq suv, hammasi bor. Ko'rib turibsizlar. Mana bu yerimiz tahoratxona bo'ladi. Mana qish kunida tashqarida sovuqda tahorat olmasdan mayda mana issiqqina issiq suv, sovuq suv bor. Ko'rib turibsizlar. Tahoratni bemalol olinadi. Burchakdagimiz to'pli poldiki, u yaltiroq. Nomini bilmayman. Zavodskoy Ariston. Bu yerga kir mashina qo'yiladi burchakka. Nimaga bo'sh turibdi deb, mana aslida kir mashina qo'yiladi. Va ikkita kranniga oshxonadan suv ketadi. Issiq suv, sovuq suv. Endi sizlarga dushovoyni bir ko'rsatib o'tamiz ichkarini. Dushovoydan keyin parelka xonani ko'rsatib o'tamiz. Parelka xonamiz ham bor hali. Mana dushovoyga kirdik. Dushovoy mana.
Görüp duruşlar pollarını yani. Bir anda parelge. Bana bu kırbağları yok. Yaldırak anonlaklardan koyuluyor. Namını bilmiyorum ben bunu. Ama hananı hem hamamını hem açken. Duşa koyduğum sularını uğraştılar. Şu yaptım bana. Görüp duruşlar ağzı başkalarından yakış görüşürüz. Bana bir yerden ligi röp yakılını uğradı benim olarak. Bana. Natorla koyuluyor. Natoru yakışıyor. Napor çöktü napor. Kafellerimiz onu okudan basılıyor. Kim kendi dediği mas kafel tellese bas verilir herhalde. Şimdi bunu suda görürsler bana. Tepeden duş alıyor. Tepelerine. Bu su açıları yayı orada da bu bana napor edilir. Bana şöyle sürsüler. Ama yok da halası çöp gibi ya. Şimdi sizlerce parelkanı görsatıp ötemiz böyle. Parelka halamız böyle. Peçkeler koyuluyor. Halasız kömürde, halasız gazda, halasız otunda istasız. Halamasız ısıtmayan koyulur. Bana yavana yatı alıp, halasız oturup alıp, peçkeye suudu sepip peçkeyi. Ayağı da Osman'dan kılıp parelkeden çıkıp duş çekirip ertelap geçeceğim ben orası da duştaki gibi.